Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Navbatdagi 25-chi darsimizni boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu darsimizda barchalarimizga manfaatli ilmlar ato qilsin. Qalblarimizni ixlos bilan o'zi to'yintirsin. Tillarimizdan haq joriy bo'lishligini nasib qilsin. Xatodan, sum'adan, riyodan, ujubdan barchalarimizni o'zi muhofaza qilsin. Bugun Alloh subhanahu va taoloning kalomi borasidagi oxirgi yechim, ya'ni oxirgi so'zni gaplashamiz, ya'ni bu borada ahli sunna va jamoa ulamolarining fikrlari va umumiy xulosalarini suhbatlashamiz inshaalloh taolo. Shu bilan birga bugun bir qiziq hodisani ham gaplashib o'tamiz. Tarixda bo'lgan mashhur zot Imom Buxoriy rahimahulloh bilan Muhammad ibn Yahyo az-Zuhali nomi bilan mashhur bo'lgan Nisoburlik ulug' shayx o'rtalarida bo'lgan hodisani ham gaplashib o'tamiz. Hodisaning ya'ni mavzuga aloqador joyi bor. Imom Buxoriy rahimahulloh haqlarida aynan Alloh subhanahu va taoloning kalomi borasida ba'zi fitnalar yuzaga kelgan. O'sha fitnalar sababli Imom Buxoriy rahimahullohga ba'zi tuhmatlar otilgan. Xo'p, avval o'sha sharhni oxirgi jumlalarini tugatib qo'ysak. Demak, Alloh subhanahu va taoloning kalomi g'oyir mahluq, ya'ni val Qur'an kalamulloh g'oyir mahluq. Mana shu jumla to'g'ri. Ulamolar shu jumlaning ustida ya'ni qat'iy turishgan. Qur'on Allohning kalomi mahluq emas. Bu jumlani boshqacha tuzishlikka rozi bo'lishmagan. Ya'ni Qur'on Allohning kalomi mahluq emas jumlasi ahli sunnaning jumlasi. Boshqalar nima deyshgan? Qur'on mahluq emas degan jumlani tuzishgan. Bu jumlaga ahli sunnaning o'sha muhaqqiqlari rozi bo'lishmagan. Nimaga? Qur'on lafzini umumiy ma'noda ishlatish mumkin. Masalan deylik, mushaf sharifda yozuqliq turgan, biz talaffuz qilayotgan, yod olayotgan, harflar bilan yozilayotgan, ovoz bilan qiroat qilinayotgan holatni ham Qur'on deb nomlanadi umumiy ma'noda. Va Allohning zotida qoyim bo'lgan kalomi nafsini ham Qur'on deb nomlanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Qur'on haqida zikr qilganda umumiy ma'noda zikr qiladigan o'rinlari ham bor. Xos o'zining kalomiga dalolat qiladigan Qur'onni ham zikr qilishi mumkin. Shuning uchun Qur'on mahluq emas degan jumladan muxolif taraf yozuvdagi harflarni, talaffuzimizdagi ovozlarni, yod olganimizdagi mahfuz narsalarni ham mahluq emas deyish ehtimollari yuzaga chiqadi. Bu ehtimolni oldini olib, ahli sunna val jamoa aytadiki, yo'q. Qur'on Allohning kalomi, u mahluq emas. Allohning kalomi, Allohning zotida qoyim bo'lgan sifat mahluq emas. Demak, Alloh subhanahu va taoloning kalomi to'g'risida ahli sunna val jamoaning ichida lafzi ixtiloflar bor, ahli sunnaning ichida ham. Lekin jahmiyalar, rofiziyalar, haruriyalar, hashaviyalar, karromiyalar kabi bir qancha fikriy ma'noda ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan to'dalarga qarshi ahli sunnaning o'zini mavqifi bor. O'sha mavqif Qur'on Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati mahluq emas, lekin bizning fe'llarimiz, bizning amallarimiz mahluq. Biz harflar bilan yozamiz, lafz bilan talaffuz qilamiz, talaffuzimiz mahluq. Talaffuzimizdagi Qur'on mahluq emas. Mana shu joyda nozik qizil chiziq bor. Shuni ajratib olsak va to'g'ri samimiy ma'noni, mavzuni tushunishni istasak, muammo chiqmaydi. Muammo qachon chiqadi?
gapingimizning asl ma'nosini tushunmagan odamlar va tushunmasligi yetmagandek qasddan buni noto'g'ri tomonga talqin qilishi mumkin bo'lgan odamlar doirasidan chiqadi tushunmovchilik. Va uchinchi taraf bor, uchinchi taraf rost ma'noda hashaviylar, turli toifalarning ya'ni mujassimalarning qadimda o'tgan tarixiy fikrlariga bugun botib qolgan odamlar tarafidan bu muammolar yuzaga chiqarilishligi mumkin. Abu Hanifa rahimahulloh aytibdilar. Abu Hanifa va yatakallamu Alloh subhanahu va taolo kalom ilmiga, kalom sifatiga ega bo'lgan zot. Takallama yatakallamu kalimasi arab tilida va kallama yoki yukallimu demayaptilar Abu Hanifa. Yatakallamu deyaptilar. Yatakallamu degani kalom sifati zotida qoyim bo'lgan zot degani. Yatakallamu kalom sifati zotida qoyim bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo degani. Agar yukallimu bo'lsa, yukallimu Alloh kalom sifati bilan boshqa bir bandaga o'sha sifatning ma'no mohiyatini eshittirdi bo'ladi. Shuning uchun Musa alayhi salatu vasallamga gapirgan ligi to'g'risidagi xabar Qur'oni Karimda va kallamallohu Musa taklima deb kelgan. Takallamalloh bo'lmagan. Va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo aniq gapirdi Musa alayhi salomga, o'zining kalom sifati bilan gapirdi. Musa eshitadigan u ehtiyoji, hojati tushib turgan, ya'ni sabablar bilan gapirdi. Demak, lafzimiz maxluq, bu bizning af'olimiz, bizning qilayotgan ishimiz. Harflar maxluq, uni biz yozyapmiz. Lekin lafzimiz dalolat qilib turgan ma'no, qiroat, kitobatga yozayotgan harflar bilan dalolat qilib turgan ma'no Allohning kalomi sifatida e'tirof qilinadi. U maxluq emas. Mana shu joyda nozik joy bor. Ali al-Qori kalom masalasida toifalarni 9 ga bo'linganligini keltirganlar. Ali al-Qori keltirmaganlar, buni Ali al-Qori kitoblarida keltirganlaru, ya'ni aza, ya'ni nisbat Imom Tahoviyning aqida matnlarining shorihiga bo'lgan. Imom Tahoviyning aqida matnlarining shorihi, ya'ni bu kishi Qunaviy. Qunaviy bu lafz masalasida, huruf masalasida Qur'onni maxluq deydiganlar bilan g'oyir maxluq deydiganlar va o'rtada nima maxluq deyiladi-yu, asli Allohning kalomi maxluq emas deydigan ahli sunnalar orasida 19 ta jamoatni keltirganlar. Bularning hammasini sanab o'tirishimiz shart emas. Ali al-Qori aytibdilar. Ya'ni Abu Hanifaning ushbu jumlalarini ostidan keltiryaptilar va nahnu natakallamu bil alati wal huruf. Biz natakallamu gapiramiz, ya'ni kalom sifatiga ega bo'lamiz nima orqali? Olatlar, asboblar, harflar bilan. Bizda gapiruvchi degan sifatga ega bo'lishimiz uchun bizga ehtiyojimiz bor. Wallohu ta'ala yatakallamu bila alatin va la huruf. Alloh subhanahu va taolo hech qanday sabablarsiz, hech qanday huruf, harflarsiz gapiradi. Ali al-Qorining gapi emas bu, Abu Hanifaning gaplari. Bugunning hashaviylari Abu Hanifalarga o'zi qarshi chiqyapti. Yomg'irdan keyin qo'zi qoringa o'xshab chiqib qolgan ummat ichida 0,0001% odam uni bilmaydi, tanimaydi, islom uchun bir xizmati yo'q. Yomg'irdan keyin chiqqan qo'zi qorindek chiqib Abu Hanifalarni tanqid qiladigan, Imom Buxoriy bilan Abu Mansur Maturidiyning o'rtasiga tushib olib, uni oq, buni qora deydigan jur'at qilayotgan odamlar gapiryapti buni. Lekin Abu Hanifalar nima deyaptilar? Alloh subhanahu va taolo olat va harflar bilan gapirmaydi. Ay likamali zati va sifat. Allohning zoti va sifatlari mukammal. Nimagadir ehtiyoj, nimagadir nuqsonga oriz zot emas. Abu Hanifa aytibdilar, "Wal hurufu makhluqa." Harflar makhluq.
harflar dalolat qilayotgan Qur'on maxluq emas. Harflar maxluq. Maxluq. Va kalamullohi taala g'oyir maxluq. Allohning kalomi g'oyir maxluq. Umumiy gap shu birodarlar. Imom Tahoviy aytadilar. Faman sami'ahu kim Allohning kalomini eshitsa, Qur'oni Karimni eshitsa, faza'ama annahu kalamul bashar faqat kafar. Va o'ylasaki bu bir odam gapirgan buni, odamning gapi bu deydigan bo'lsa, batahqiq kofir bo'ladi. Imom Tahoviyning gaplari bu. Bundan nima kelib chiqadi? Masalan, o'sha harflar biz harflar bilan eshityapmiz, ovozlar bilan eshityapmiz. Mana shu ovozlar, mana shu harflar orqali dalolat qilib turgan Allohning kalomini kimda-kim bandaning kalomi desa nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Bunga Alloh subhanahu va taoloning quyidagi Muddassir surasida kelgan oyatni dalil qilganlar. وقد ذمه الله واوعده بسقر حيث قال الله سأصليه سقر الله تعالى Muddassir surasining oyatida tez kunda biz uni jahannamga kiritamiz deyapti. Kimni? In hada illa qawlul bashar. Bu faqat odamlarning so'zi deydiganlarni mana shunday tahdid bilan Alloh taolo qo'rqityapti. In hada illa qawlul bashar desa, Qur'onni ko'rsatib bu odam yozgan buni, odamning gapi bu. Bu inson to'qigan narsa desa, u kofir bo'ladi. Mana shundan kelib aytgan ekanlarki, allamana va ayqanna annahu qawlu xoliqil bashar va la yushbihu qawlal bashar. Bu kalom xoliqul basharni kalomi. Bizlarni yaratgan zotning kalomi. Kimda-kim Allohning sifatini bandalarga o'xshatsa, bandalarning so'zi bu desa, kofir bo'ladi. Mana shu o'rin biz umumiy xulosada tushunishimiz kerak bo'lgan hodisa. Bu yoqda biroz kalom ilmiga tegishli mavzularni keltirganlar, ya'ni qiyomat kunida ham Alloh taolo gapiradimi, Allohni ko'rish bormi, shunga o'xshagan masalalarni zikrini qilganlar. Avval suhbatlarda aytganidek, qiyomat kunida Alloh subhanahu va taoloni ko'rish bor, jannatdan turib ko'ramiz. Alloh subhanahu va taolo jannat ahllariga o'zining kalom sifati bilan gapiradi. Inshaalloh robbil alamin uni biz eshitamiz. Kofirlar Allohni ko'rmaslik bilan azoblanadi. Azob u ham va ularga nisbatan gapirmaydi. Wala yukallimuhullohu yawmal qiyamah. Alloh taolo qiyomat kunida ularga gapirmaydi ham degan ma'noda oyatlarni keltirganlar. Endi bir hodisani birodarlar tarixda bo'lib o'tgan hodisani gaplashamizda, shu hodisadan bugungi kundagi hashaviylarning qilayotgan ishlari naqadar jirkanch ish ekanligini xulosasini keltirib chiqaramiz. Tarixda bo'lgan Imom Zahabiy Siyar Alamin Nubalada keltirgan, Ibn Kasir ham o'zlarini tarixlarida keltirganlar, Ibn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyni shu sharh qilib Sahih Buxoriyga yozgan sharhlarda keltirganlar. Hodisa shu. Mashhur alloma ajdodlarimizdan bo'lgan Qur'oni Karimdan keyin kitobi eng sahih deb butun islom ummatining ichida e'tirof qilingan zot Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy hazratlari 250-yinchi sana atroflarida, shu yillar atroflarida Naysoburga keladilar. Naysobur Xurosonning ilm bilan to'lgan qishloq shaharlaridan biri. Naysobur ulamolarni yetishtirgan, muhaddislarni eng yuksak cho'qqiga yetkazgan joylardan biri. Naysoburga kelganlarida Naysoburda Muhammad ibn Yahya az-Zuhali ismida bir muhaddis bor edilar. Alloh rahmat qilsin bu kishini ham. Bu kishini ta'riflarini ulamolar shunday ta'riflashgan. Muhammad ibn Yahya az-Zuhali yoki Zuhli. Re emas, he bilan. Le bilan, le. Zuhli. Bu kishi haqida aytishadiki, az-Zuhli fi Naysabur kamalikin fi Madina. Au ka Ahmad fi Bagdad degan deyishgan ekan. Ya'ni Imom Zuhli Naysoburdagi mavqiflari, makonatlari xuddi Imom Molik Madinada qanaqa makonga, mavqifga, obro'ga ega bo'lganlar, xuddi shunaqa bo'lgan. Tasavvur qilavering, Imom Molik Madinada tursalar, boshqa odam gapirmagan, ya'ni din to'g'risida Imom Molikka murojaat qilingan.
İmam Ahmet ibn Hanbel yani Hanbeli mezhebinin müştehidi mutlağı Bağdat'ta yaşarkenler huddu abruları neyse aburda İmam Zuhri'nin abruları şuna kabul gereken. İmam Buhari neyse aburge kirib geliyatkenlere de bu haber bütün amirleru ulamalaru kimnin bolsa kulağa kirgen ve ulamalardan her daim ders halkası boladı. İmam Zuhri'den hem soruşken İmam Buhari geliyip de ne kılaylık degen de istekbaluhu degenler. Sizler çıkınlar, peşivas çıkınlar, benim çıkamam degenler. Ve kütüb organı çıkarlar. İmam Müslim neyse burada bu geliler. İmam Müslim İbn Haccac, Sahih Müslim'nin müsennifi neyse burada bu geliler. Ve İmam Zuhri'nin şagırtı yani. İmam Zuhri, İmam Müslim'in hem şeyhlerinden. O kişi aytadılar ki, hiç bitti alim, hiç bitti amir kagani yok. Hamma peşvoz çıktı. İmam Buhari Naysabirda Buhari'lerinin makallarına düştüler. Yani Buhara'dan barıp makan kigen mahalle barakan hullas. Şu cagı joylaştılar. Keyin bir gün cenaze bub kaldı deydiler. Cenazede İmam Zuhri, yani Muhammed İbn Yahya Az-Zuhri. Yaxşı islab durun. Bu zat hakkında hazır köp gaplaşamız. Mesela nimeden kip çıkkalligini hem korsataman sizlerge. Tarixda bo'lgan hodisa. İmam Buhari'nin bir qancha muddat tashvishga qo'ygan hodisa. Bu hodisadan keyin 2 oy o'tar o'tmas dunyodan o'tib ketgan Buhari haqlaridagi hodisa. İmam Zuhri janozada İmam Buhari bilan yonma-yon turib qoladilar, suhbatlashib, gaplashib, kunyalar haqida, asmolar haqida, hadis rijollari haqida so'raydilar. So'raganlarida İmam Buhari shunaqa javob beradilarki, tarix Bag'dodda menimcha kassahim deb keladi. O'qtak javob beradilar. İmam Zuhri'nin og'zi ochilib qoladi xullas. Tan beradi. Bunaqa ilm hech kimda yo'q. İmam Zuhri tasavvur qiling, Naysoburning İmam Malikiga o'xshagan zot. Madinaning İmam Maliki qanday bo'lsa, Naysoburni İmam Zuhri'si. Tan beradilar. Qoyil qoladilar. Kun o'tadi, vaqt o'tadi. İmam Buxoriy Naysoburda yashayaptilar. İmam Zuhri'nin atrofidagi shogirdlar kamayib, hamma Buxoriyni maskan tutgan joyiga yig'ilib qoladi. Shuni İmam Müslim'den ham rivoyat bor, boshqalar ham, boshqa muarrixlar ham aytgan. İmam Zuhri'de hasad paydo bo'ladi deyishgan. Biz ularga nisbatan buni beodoblik sifatida aytmayapmiz, biz naql qilyapmiz. Bu naql aynan o'sha İmam Zuhri haqlarida bo'ladi. Va İmam Zuhri aytadilarki, Buxoriydan shogirdlariga hech bir kishi masala so'ramasin. Savol so'ramasin, sababi Naysobur va Xurosonning atrofidagi katta-katta shaharlarda haruriylar, xavorijlar ya'ni odamni gunohi bilan kofirga chiqaradiganlar, hashaviylar, Allohning mushafdagi qog'ozlari ham Allohning kalomi abadiy deydiganlar. Yoki mutazilalar, yoki rofiziylar. Bular bilan İmam Buxoriy gaplari to'g'ri kelib qolib, bizga muammo tug'dirmasin. Mana sizlarning eng katta muhaddisilar biz aytgan gapni gapiryapti deb o'rtada muammo chiqmasin. Shuning uchun kalom masalasida so'ramanglar deb ta'kidlaydi. Lekin insonchilik ekanda odamlar yo 3-chi yo 4-chi kuni İmam Buxoriyning manzillarida yig'ilib turganda bir kishi o'rnidan turib aytadiki, Qur'onning lafzi haqida nima deysiz deydi. Qur'onning lafzi haqida nima deysiz deganda İmam Buxoriy xuddi shunday dedilar. Aytadilarki, Al-Qur'an kalamulloh va af'aluna makhluqa. Qur'on Allohning kalomi va fe'llarimiz makhluq va alfazuna makhluqa. Bizning lafzlarimiz ham yaratilgan. Biz talaffuz qilayotgan lafzlar makhluq deydilar. Mana shu jumladan keyin boshlanadi. O'sha davrning shoshi trollari jumlani İmam Buxoriyning jumlalarini qasddan noto'g'ri talqin qilishib, İmam Buxoriyning obro'lariga tajovuz qilishni boshlashadi. Ana Buxoriy Qur'onni makhluq dedi. O'sha biz talaffuz qilayotgan Qur'on makhluq dedi deb gap tarqatishadi. E'tibor bering.
fikri, zihni toza bo'lgan musulmon birodarlarim. Imom Buxoriy Qur'on Allohning kalomi, g'oyri mahluq va bizning fe'llarimiz mahluq va lafzlarimiz Alloh yaratgan fe'llarimiz. Xalqi af'olil ibod degan kitobni musannifi Buxoriyni o'zi. Biz qilayotgan ishlar mahluq. Bizning lafzlarimiz, talaffuzlarimiz mahluq deydi Buxoriy. Buni mana shu jumlani teskarisiga olishib nima deyishadi? Biz talaffuz qilgan Qur'on mahluq dedi Buxoriy deb tarqatishadi. Farqini bilyapsizmi? Jumlani farqiga tushunyapsizmi? Bugun xuddi shu ishni qilayotgan shoshi munofiq sifat dushmanning qo'lida pollatda bo'lib yurgan odamlar o'sha paytda Imom Zuhriylarga shu gapni yetkazishadi. Imom Zuhriy aytadilarki, mana shu gapdan keyin kimda kim Allohning kalomini mahluq desa, xulosani qarang. Kimda kim Allohning kalomini mahluq desa, kofir bo'ladi, xotini taloq bo'ladi, musulmonlarning qabristoniga ko'milmaydi, uning majlisida o'tirilmaydi. Kimda kim Qur'onni mahluq degan Buxoriyning majlisida o'tursa, meni majlisimda o'tirmasin deydi. Kimda kim Buxoriyning majlisiga borib qo'shilsa, mening majlisimni tark qilsin. Kimda kim Buxoriydan hadis olib, hadis yozsa kitobiga, mendan olgan hadislarimga rozi emasman deydi. Shunda ikkita odam majlisdan turib chiqib ketadi. Bittasi Muslim ibn Hajjoj, ikkinchisi Ahmad ibn Salama rahimahumulloh. Bular Imom Buxoriyning bu ma'noda lafzlarimiz mahluq, Qur'on mahluq emas degan jumlani tasdiqlagan odamlar. Islom olamida, islom ummatining ichida Imom Buxoriyni Imom Maturidiyga qarshi qo'yib olib, o'rtada o'zicha turli xil shaqol qilayotgan o'yinlarni o'ynayotganlar o'sha davrlardagi Buxoriyning mana bu gaplarini berkitishadi yoki boshqa tomonga talqin qilishadi. So'z o'yini, gap o'yini har zamonda, har doim mavjud birodarlar. O'sha so'z o'yini, gap o'yinlaridan qutulib chiqib ketishimizning yagona yo'li haqiqatni haqiqiy ma'noda tushunib olishimiz kerak. Ha, Buxoriy lafzlarimiz mahluq dedi. Lafzlarimiz mahluq dedi. Va lafzi bil Qur'oni mahluq demadi. Qur'on tilovat qilayotganimiz, ya'ni Qur'onni tilovat qilayotgan lafzimiz mahluq demadi. Bu to'polon shunaqa kuchaydiki, shunaqa ko'payib ketdiki, Imom Zuhriyni bu gaplari oddiy gap emas. Tasavvur qiling. Imom Zuhriy Naysobirda nomir adin odam. Number 1. Bir og'iz gapi butun mamlakatni oyoqqa turg'izib yuboradigan odam. Bu kishi aytayaptilarki, Buxoriyni majlisida kim o'tursa, rozimasman hadisiga deyaptilar. Meni majlisimda o'tirmasin deyaptilar. Tarixchilar aytadi, xossatan Imom Zahabiy siyarda aytadilarki, Imom Muslim gapi ichi bir odam edi. Chort kesar edi. Shundoq aytib qo'ya qolardi bor gapni. Imom Muslim shu gapni eshitganlaridan keyin uylariga borib, sallalari, ridolarini yechib, to'ldirib, kitoblar, hadislarni hammasini oldilarida olib kelib, Imom Zuhriyni uylariga tashaganlar. Oling hadislaringizni deb. Borib Imom Buxoriyni oyoqlarini o'pganlar. Ruxsat bering oyog'ingizni o'pay deb Imom Buxoriyni yonida turganlar. Ikkita odam Imom Buxoriyning yonlarida sabot bo'lib turganlar. Shunda odamlar gap juda qaynab ketgan. Imom Buxoriyni kufrga muboshoratan bo'lmasa-da bu gapni gapirdi, gapirgani uchun kofir bo'ladi, xotini taloq bo'ladi degan gaplarni gapirgani uchun Imom Buxoriydan juda og'ir vaziyat yuzaga keladi. Keyin yana majlislar bo'lganda odamlar kelib Buxoriydan bu haqda so'raganlarida javob bermaydilar. Yana so'rasa yana javob bermaydilar, yana so'rasa yana javob bermaydilar. Chunki odamlar keyin kelib so'raganda aytganlarki, Imom Ahmadni boshiga tushgan musibat meni boshimga tushishligidan xavotir qildim. Allohga qasamki, men bu Naysoburda amir bo'lishni, rais bo'lishni, ulamolarni tepasida imom bo'lib olishni xohlamayman men. Men o'zimni vatanimga ketaman men, Buxoroga qaytishni sog'inaman men deganlar. Vatanparvarlik hissini tanqid qilayotgan bugungi kunning hizbiy tovuqlari
İmam Buxoriyni tırnağıya arzamaydı. İmam Buxoriy uşa en makamları yüksek bulup durgan orunda hem Buxoroga qaytaman degenler. Vatanparvarlık tabii insanda bor narsa. Buxoriy vatanimga qaytaman kerak emas menga degenler. Şunda Abu Zur'a bilen Unays Unays degen muhaddis İmam Buxoriyni aldılarga kelip hadis yazadı. Yazıp aladı. Hadis yazıp agendeyin keyin yazgan hadislerini İmam Zuhri'ye Roboro kegallari da ko'rsatishganida İmam Buxoriy haqlarida İmam Zuhri haliga avvalgi o'tgan munosabatni bildiradi. Va u kishi jarh va ta'dilda o'zlarini kitoblaridan Buxoriyni hadislarini olib tashashadi. Ularni nazdida Buxoriy jarh yeydi xuddiki. Hozir adashtirmasam yo Ibn Kasir yoki İmam Zahabi aytadilarki, u ikkita muhaddis hadislarini yirtib, ya'ni olib tashlashligi bilan Buxoriyga ta'na yetmaydi. Buxoriy siqa, ishonchli va butun olam uning kitobini, uning rivoyatini qabul qiladi. Ikkita odam qabul qilmasligi bilan unga jarh yetmaydi deganlar. Yana qiziq hodisa. Demak, bizni darsimizga tegishli masala. İmam Buxoriy va lafzuna bil Qur'oni makhluq degan jumlani asl, ya'ni men arabchasining jumlasini aytayapman. O'zi asli u kishi kalamullohi g'ayri makhluq va lafzuna va af'aluna makhluqa va lafzuna makhluqa deydilar. Va lafzuna min af'alina deydilar. Mana shu jumlani tuzadilar. Keyin gap juda qaynab, ko'payib, ba'zi odamlar kelib aytadiki, ey Buxoriy, ya'ni Abu Abdulloh laqablari Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy. Siz mana shu gaplarni gapiribsiz. Biz jumlangizni tushunib turibmiz. Lekin shuni o'sha laf va lafzuna bil Qur'oni makhluq, ya'ni Qur'on deb talaffuz qilayotganimiz makhluq degan jumlani to'g'rilab bering shuni. Shu lafz talaffuzlarimiz makhluq emas, deb bering deb so'raydi ba'zi odamlar. Deganda u kishi aytadilarki, inni akhshan nar deydilar. Men jahannamdan qo'rqaman. Men vallohi Allohga qasamki, o'zim haq deb bilgan gapdan qaytmayman deydilar. Allohga qasamki, men o'zim haq deb bilgan narsadan qaytmayman. Lafzimiz makhluq ekanligiga qarshi kuchli dalillar bo'lsa olib kelinglar deydilar. Shunda shu tarixni keltirgan ulamolar Buxoriyning sabot tiga qoil qoladi. Bir og'iz gap gapirsalar, kelgan odam aytadi, bu İmam Zuhri juda katta maqomi bor naysoburda. Bu odam gapirayotgan gap, buning bir og'iz so'zi, bir og'iz so'ziga butun har narsa o'zgarib ketadi. Ya'ni bugungi til bilan aytganda uzr so'rang shu gapingizdan degan ma'noda u kishidan talab qilishadi. U kishi aytadilarki, shaxsiy emas bu ishim, din masalasi bu. Men haq deb bilgan narsamdan taviz bermayman, orqaga chekinmayman deydilar. Yana bir voqea. İmam Muslim gaplarida turadilar. U kishi mana shu sababdan chiqib İmam Buxoriydan birorta hadis rivoyat qilmaganlaridek İmam Zuhri o'zlarini shayxlari, İmam Zuhri Buxoriyni ham shayx hisoblanadi. Va İmam Zuhriydan ham hadis rivoyat qilmaganlar o'zlarining hadis to'plamlarida. Lekin İmam Buxoriyning samohatlari qalblaridagi dinga bo'lgan, ya'ni sabotga bo'lgan ishonchlari Muhammad ibn Yahya az-Zuhriydan hadis rivoyat qilganlar. Menimcha 3 ta yoki 4 ta hadis rivoyat bo'lgan. Bugun ba'zi ilmiy ish qilgan bugungi kunni ulamolari Alloh muhofaza qilsin, İmam Zuhriydan qilinmagan rivoyat degan diplom ishlari, kurs ishlarini tarqatishgan ekan. Lekin siyarda Zuhriyning tarjimai holini İmam Zahabiy keltirganda aytganlarki, Zuhri undan jamoat rivoyat qilgan. Abu Davud rivoyat qilganlar sunnalarida Zuhriydan rivoyat. Va boshqa bir qancha muhaddislarni keltirib va Buxoriy ham rivoyat qilgan, lekin kunyasini, ya'ni bugungi biz hozirgi tilga tushunarli qilib aytay,
familiyasini berkitgan deganlar. Haqiqatda qola Muhammad deb aytganlar. Muhammad ibn Yahyo demaganlar. Haddasana an Muhammad ibn Yahyo demaganlar hech bitta joyda. Yoki Muhammad deb bobolarining ismini gapirmaganlar yoki Muhammad ibn Xolid deganlar bir o'rinda. Bobolarining dadasini nomidan yana bir joyda Muhammad ibn Abdulloh deb zikr qilganlar. O'sha Muhammad ibn Yahya az-Zuhriy bo'lganlar. Buni lug'atan tadlis deyiladi. Ya'ni istilohdagi tadlis emas. O'sha tadlisni oqlayman deb Buxoriy hech qachon muddallislik qilmagan, tadlis qilmagan degan gapni harakatida ba'zi ulamolar tanqid qilishgan ekan, lekin Buxoriy bu ma'noda hadis istilohidagi tadlisni qilmagan. Hadis istilohida tadlis nima degani? Tadlis roviy o'zidan oldingi zaif roviyni zikr qilmasdan tashab yuboradi-da, uni yuqorisida sahih bo'lgan roviyni zikr qilib hadis aytadi sizga. Qarasangiz roviylar sahih. Ishonasiz-da, zaif hadisga tushib qolasiz. Nimaga? O'rtadagi zaif roviyni zikr qilmay o'tib ketdi. Buni tadlis deyiladi. Mudallisning hadisi olinmaydi. Lekin Buxoriyning mana bu qilgan ishlari, ya'ni Zuhriy bilan bo'lgan o'rtalaridagi juda og'ir vaziyat, katta bir imtihonning oqibatida Zuhriyni siqa ekanligini e'tibor qilishdan, e'tirof qilishdan tashqari uning asl bobolarining, dadalarining ismini zikr qilmay o'tib ketganlar. Chunki Zuhriy hadis rivoyat qilishlikda zaif odam emas. Yana bir qiziq ehtimolni keltirgan ulamolar. Nima uchun Buxoriy Zuhriydan rivoyat qilar ekan, u kishini maqtoviga sabab bo'ladigan gaplarni keltirmagan. Nimaga desa, chunki Imom Zuhriy Buxoriy haqlarida juda og'ir gaplarni gapirib yuborganlar. Agar Buxoriy Imom Zuhriyni maqtasalar, u kishiga o'sha o'zlariga xos sifatni berib maqtab qo'ysalar, o'zlariga aytilgan tanqidni e'tirof qilgan bo'lib qoladilar. Hadis ilmida bu joiz emas. Buxoriy u e'tirof, u qilingan tanqidlardan pok edilar. U kishi Allohning kalomini maxluq demagan edilar. Keyinchalik so'rashgan o'sha Ahmad ibn Salama, menimcha Imom Muslim bilan birga Zuhriyni oldidan chiqib ketgan odam, kelib o'zlariga xos aytganlar. Shu masalada qalbimni bir xotirjam qilib olay. Mana shunaqa gap tarqab yuribdi saqizlar deganda u kishi aytganlarki, kimda kim meni Qur'on qiroatidagi lafzimiz maxluq dedi desa kazzob deganlar. Yolg'on gapiryapti deganlar. Men unday deganim yo'q deganlar. Siz yaxshi yodlab oling deganlar. Siz Xuroson ahliga bu o'sha Xuroson ahlini ichida Naysobur bor, yana bir qancha shaharlar bor. Shu shaharlarning hammasidagi ulamolarga siz mahfuz holda saqlang. Meni gapimni aniq biling. Men aytdimki, Allohning kalomi g'oyru maxluq va bizning fe'llarimiz maxluq. Biz qiladigan ishlar, biz tomonidan hosil bo'ladigan hodisalar maxluq. Shu hodisalar ichida bizning lafzimiz nima? Maxluq dedim. Mana meni jumlam deganlar. Mana shu jumla Maturidiylarning sobit aqidasi shu. Bugun Imom Maturidiy bilan Imom Buxoriyning o'rtasiga kirib olib shaqollik qilayotgan odamlar mana bu jumlalarini yo tashlab o'tib ketyapti yoki atrofidagilarni loh qilib yuribdi hali ham. Imom Buxoriy ochiq oydin aytganlar. Allohning kalomi maxluq emas. Bizdan hosil bo'ladigan hodisalar maxluq. O'shaning uchun xalqi af'olil ibod degan kitobni yozganlar. Shuning uchun bizning fe'llarimiz maxluq. Biz talaffuz qilyapmizmi? Talaffuzimiz maxluq. Biz talaffuz qilayotgan Qur'oni Karimning dalolati Allohning kalomi, u maxluq emas. Nozik qizil joyini ajratib olishligimiz uchun buni zikr qilyapman. O'sha gapni gaplashib o'tirganlarida Ahmad ibn Salamaga shu gapni gapirganlar. Siz haqingizda shunaqa gap ketyapti deganda, nima deysiz deganda soqollarini ushlab aytganlarki, va ufawwidu amri ilalloh. Inna Alloha basirun bil ibad oyatni o'qiganlar. Hamma ishlarimni Allohga topshiraman. Hamma ishlarimni Allohga topshiraman. Alloh o'zining bandalarini ko'rib bilib turuvchi zot deganlar.
Ba'zan shu rivoyatni qilganlar Buxoriyni yig'laganini aytadi. Nima qila oladi? Nima qila oladi? O'zi yakka butun atrofdagi odamlar tuhmat qilib yotibdi. Men ertaga chiqib ketaman Buxoroga deganlar Ahmad ibn Salama va Imom Muslim yonlarida turib harakat qilib yordam berib chiqishlarga yordam berganlar. Va o'shandan keyin 2 oy o'tar o'tmas vafot topganlar deyishadi. Ya'ni Buxoroga kelganlarida ham o'sha orqalaridagi fitnani ba'zilar yetkazgan. Buxoriy qayoqqa borsa, sharaflari, makonatlari, manzilalari juda yuksak bo'lgan. Buxoroga kirib kelganlarida 8 chaqirim atrofida o'tov qurilgan. 4 chaqirim atrofida o'tov qurilgan. O'tovning yo'llariga Buxoriyning kirib kelishlariga qand kurslar, dirhamlar, dinorlar sochilgan. Bir necha kun, taxminan 1 oy atrofida xalqqa osh berilgan, katta tantana to'y qilib yuborishgan. Va o'sha hodisalardan keyin u kishining obro'lari kimdir g'ashiga tekkan, o'sha Imom Zuhli oldilarida ko'tarilgan fitna Buxoroga ham yetib kelgan. Va duo qilganlar, Allohim meni jonimni olsang afzal bo'lsa ol deganlar, Alloh subhanahu va taolo duolarini ijobat qilgan. Qartangda marqatlari turibdi. Alloh taolo rahmat qilsin. Demak, umumiy xulosa birodarlar, bilishimiz mavzu sifatida e'tirof e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsa bizdan sodir bo'lgan narsalar maxluq. Yana bir joyda bir hadisni keltirganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Inna Allaha sani'un yasna'u kulla sani'in san'atahu deganlar. Alloh taolo sani'dir, ya'ni yaratuvchi zotdir. Har bir san'atkorning san'atini ham Alloh yaratadi deganlar. Xalq af'olil ibodda shu hadisni keltirganlar. O'sha lafzlarimiz maxluq degan gapingizga dalil bormi degan odamga shu hadisni rivoyat qilganlar. Haqiqiy yaratuvchi zot kim? Alloh taolo. Bizning lafzlarimiz, biz yozayotgan harflar, talaffuzlarimiz barchasini kim yaratadi? Alloh yaratadi. Yaratilgan narsa nima bo'ladi? Maxluq bo'ladi. Allohning kalomi esa g'oyir maxluq ekanligini aytganlar. Alloh subhanahu va taolo mana bu bugungi suhbatimizda o'tgan safar oldingi ikkita oldingi darsimizda bugungi hashlarning ba'zilaridan misol keltirib, o'sha oldin Allohni odamga o'xshatib olaylik, keyingi bosqichda u odamga o'xshamasligini aytamiz deydigan darajaga, ya'ni botib qolgan xashaviylarni raddiyasini ko'rsatgandik. Bugungi darsimiz harflar maxluq ekanligini Abu Hanifa radhiyallohu anhu aytganlari va tarixda bo'lib o'tgan Imom Buxoriydek zotga ta'na qilingan hodisani sizlar bilan o'rtoqlashdik. Bu inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Birodarlar, o'sha Imom Zuhriyga nisbatan bo'lgan hodisalarni, ya'ni hikoyasini aytib berayotgan zotlar aytishganki, Imom Zuhriy bilib qilganmi, bilmay qilganmi, lekin aniqki Buxoriyning gaplarining lavozimiga hukm o'qigan. Buxoriy to'g'ri gapirgan. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodini gapirgan, keyinchalik shakllangan Imom Maturidiyning aqidasidagi gapni gapirgan. Bu aniq bu. Imom Buxoriyni aqidasini sobit qilgan Maturidiylar. Ya'ni Maturidiy aqidasi ahli sunna val jamoaning aqidasi. Lekin lavozimul qavul bilan Imom Buxoriyni Qur'onni maxluq dedi degan ta'na bilan imtihonga tutishgan. Yana bir majlisda Buxoriydan so'rashgan shu gapni. Javob bermay, javob bermasdan aytganlarki, af'aluna makhluqa wal imtihanu anha bid'ah deganlar. Bizni fe'llarimiz maxluq. Bizdan sodir bo'lgan narsalar maxluq. Bu masalada imtihonga tutaverish odamni bid'at bu. Hech bitta sahoba, hech bitta salafdan bunaqa mavzular ko'tarilmagan. Bid'at bu deganlar. Xuddi Imom Ahmad ibn Hanbalning maslaklarini tutganlar. Mavzuni yopish uchun. Bugun lekin shu mavzuni zimdan yashirincha berkinib olib musulmonlarning ichida tarqatayotgan odamlarni biz sezib qolib, ularga raddiya bersak, sizlar nimaga mavzuni ko'taryapsizlar deyishyapti.
Bular o'sha zamonning Imom Buxoriydek zotlariga tuhmat uyushtirgan jamoaning bugungi kundagi namoyondalari. O'sha paytda eng katta yutuq kimga bo'lgan? Mu'tazilalarga bo'lgan. Hashaviylarga bo'lgan, Karromiyalarga, Rofizalarga bo'lgan. Nima uchun? Ikkita ahli sunna bir-biri bilan lafz masalasidagi janjali ularning bozorini chaqqon qilgan. Bugun xuddi musulmonlar yangi dinni, shariatni o'rgatib, namoz, zakot, haj bu masalalarini endi o'rganib turganda bitta chiqyapti-da so'tak. Buxoriy bilan Imom Maturidiyning aqidasidagi farq deyapti. Shu kerakmi shu? Kim bu buni so'rayapti buni? Ehtiyoji bor bunga. Endi ular bu gapni gapirgandan keyin indamay turishimiz kerakmi biz? Biz gapirsakmish, biz bu masalani qo'zg'ayotgan odam bo'lib qolganimizmiz. Ahvolni qaranglar. Sal sharaf, rujulat, insoniy xislat bo'lsin o'rtada. Hamma narsani tashab, ayollarni ishtonini yechib boshingizlarga kiyib olmanglar, o'tironlar. Abu Ja'far deb nomi bilan kirib turgan bola. Allohdan qo'rqinglar. Allohning dinini tahrif qilmanglar. Kimsizlar Buxoriy bilan Imom Maturidiyning o'rtasiga tushib olgan? Kimsizlar sizlar? Kimmas? Kimsizlar sizlar o'zingizlarni tanitdinglar bizga? Islom ummati sizlarga naqadar ishonsa bo'ladi? Naqadar ishonsa bo'ladi? Tamomiy sizlarning qilayotgan faoliyatinglar Angliyaning maqsadlariga foyda beryapti, xolos. 100 yil ichida bu ummatga hech narsa bermadinglar. Sizlar o'sha diplom ishini yozib, doktorski yoqlab yurgan odamlar. Saudiyaning ulamolari stolga urib baqirib aytishgan, nimaga sizlar birovning aqidasidan boshqa diplom ishi yozmayapsizlar deb. Oxiri joniga tegib ketgandan keyin. Men avval suhbatlarda aytganman, hazrat aytib bergandilar shuni. Nasafiyning aqidasi. Diplom ishini qarang. Nasafiyning aqidasi. Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiyning aqidasidagi farqlar. Ishni nozikligini e'tibor beryapsizmi? Buni nima kerak bor? Nimaga birovning aqidasini, ya'ni bizni bugunga qadar dinimizni jon havli bilan yetkazib bergan ulamolarimizni aqidasini taftish qilishlikni nima manfaati bor? Mayli, Zamaxshariyni aqidasi o'rgansin. Nima uchun? Mu'tazilalarga aloqasi bo'lgan. Bugun mu'tazilalardan xiziblar chiqyaptimi? O'rganib xiziblarga raddiyasini ko'rsatsin. Bular mana masalalarda bizga xilof desin. Lekin Imom Maturidiyni 99% odamlar ahli sunna deydi. Oxirgi 100 yilni ichida Turk sultonligiga xiyonat qilgan bir oilani taxtini mustahkamlash uchun Imom Maturidiyni ahli sunnadan emas deb ular ochib bergan jamiyalarda, ular tasdiqlagan joylarda o'shalarning salafiy tushunchasi bilan Imom Maturidiyni ahli sunna emas degan gapni nima uchun O'zbekistonga tarqatyapsizlar? Nima uchun Qirg'izistondagi birodarlarimizni boshini og'rityapsizlar? Nima manfaati bor diniylarga? Nima foyda bor shuning orqasidan? Bu savollarga javob berasizlarmi? Yo'q, bermaysizlar. Nimaga? Sizlar o'zingizlarni holingizdan mamnunsizlar. Battar bo'linglar. Biz ham o'z holimizdan mamnunmiz. Chiqinglar, chiqamiz. Va in ta'ud na'ud. Qaytsanglar qaytamiz. To'xtasanglar to'xtaymiz. Bu asosiy ya'ni darsimizning ya'ni mag'zi, maqsadi, maslagi. Biz javob o'laroq aytyapmiz. Hech qachon mubosharatan, istinofiyatdan boshlamayapmiz gapni. Biz boshlab hammani bir boshqatdan axlatchilikka solmayapmiz. Sizlar qo'linglarga axlatchilik ko'tarib olib, sizlar chiqqan chelakdan ulamolarni aqidalarini taftish qilishi boshlaganliklar uchun aytyapmiz. O, tovuq deyapmiz. Sakrama xo'roqlarga deyapmiz. Seni vazifang emas. Haqqimiz bormi? Haqqimiz bor. Xafa bo'lsanglar, burninglarni tishlanglar. Xafa bo'lmasanglar, insofga kelinglar. Din katta xolanglardan qolgan dehqonchilik emas. Din faqat jamiyatda o'qitiladigan din emas.
din faqat 100 yildan keyin paydo bo'lgan salafiylik tushunchasidagi odamlarning maslagi emas. 1400 yildan beri bu dinga xizmat qilayotgan ulamolarni e'tirofi, xizmatini e'tibori bizda bor. Ularni nasab jihatidan, ilm jihatidan biz ajdodlarimiz deymiz, ya'ni ilmiy nasab jihatidan. Buxoriyni o'sha gapini teskariga burib, noto'g'ri talqin qilib, obro'lariga hasad qilgan odamlar bugun ayni shu odamlar. Masalan, obro' haqida masala 100-chi planda. Masalan, shaxsan menga obro' kerak emas. Kerak emas obro'. Lekin birodarlar, o'sha bizni obro'ga harakat qilyapti degan gapni tarqatayotganlar aynan o'zlari obro' uchun harakat qilyapkanlar. Bu masalan nimaga gaplarimizni chalg'itishyapti, chalg'itishyapti. Noto'g'ri ma'noni xulosani chiqarib olib bizga nisbat berishyapti. Sabab maqsadlari bor. Biz tirik turibmiz, hayotimizda hali jonimiz tanamizda turibdi, nafas olib turibmiz. Aytgan gapimizga aqliy jihatdan, ongli ravishda javob beradigan vaziyatdamiz. Imom Buxoriyni tiriklik paytlarida yaxshi ham atroflarida yaxshi insonlar kelib so'ragan, tarixda yozilib qolgan. Bo'lmasa Buxoriyni ham hozir bular xashaviylar aniq aytishardi. Qur'onni maxluq degan deb. Yo'q, biz ham shu. Qur'onni maxluq demaymiz. Biz naql qilyapmiz faqat. Qur'on maxluq emas. Qur'on deganda Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati maxluq emas. Bizning af'ollarimiz maxluq. Bizning fe'llarimiz maxluq. Mana shu darsimizning umumiy xulosasi edi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Hinama raddatu ya robbal 'ibadi wa antashat ruhi.